Tanimadim, kim edi bu? Ada, qiz edimi? Ha, qizim, yaxshimisan? Yaxshi. Ada, anaqa raqamingizni zo'rg'a topib telefon qildim. Ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Sizni rosayam sog'inganman. Hozir juda uzun izladim-da raqamingizni. Qara, qizim, mani o'zim oilam bor, san buning bilan yashayapsan, yoshi o'tgan. Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. A, ko'rish gaplashib ekanmi? Qizim, qara, men hozir ishdaman, o'zim telefon qilaman senga. Ada? Ha. Allo. Eshitaman, ha, gapir. Sizni yaxshi ko'raman. Bo'pti, qizim, man ishdaman, o'zim senga keyinroq telefon qilaman. Mehrga zorim mani, oh, lolazor.